Xalq deputatlari Sharof Rashidov tuman kengashi doimiy komissiyalarining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda mahalliy byudjet, tadbirkorlikni rivojlantirish va iqtisodiy islohotlar, agrar, suv xo'jaligi hamda ekologiya masalalari muhokama qilindi. Yig'ilishda tashkilot, muassasa, korxonalarning o'tgan 2025-yilda amalga oshirilgan ishlari yuzasidan ma'lumoti eshitildi. Dastlab Sharof Rashidov tumani obodonlashtirish boshqarmasining hisoboti tinglandi. Bundan tashqari, tuman toza hudud davlat unitar korxonasi tomonidan chiqindilarni boshqarish tizimini takomillashtirish va ularning ekologik vaziyatga salbiy ta'sirini kamaytirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni ijrosi haqida so'z yuritildi. Shuningdek, tumandagi elektr energiya, tabiiy gaz ta'minoti bo'linmalari, ichimlik suvi va oqova suv ta'minoti korxonalarining infratuzilmasini va xizmat sifatini oshirish borasidagi hisobotlari deputatlar muhokamasida bo'ldi. Bugungi yig'ilishda asosan Sharof Rashidov tumani mahallalariga doimiy xizmat ko'rsatadigan, aholini gaz va elektr ta'minoti bilan ta'minlaydigan, toza hudud masalalari bo'yicha shug'ullanadigan, ekologiya masalalari bo'yicha shug'ullanadigan korxonalarning rahbarlarini hisobotlari tinglandi. Har bitta xonadon albatta gazdan foydalanadi. Har bitta xonadon elektr ta'minotidan foydalanadi. Har bitta mahallada albatta ichimlik suvi o'z o'rnida bo'lishi kerak. Mahallani obodonlashtirish masalalari, ko'chalarni obod qilish masalalari bugungi talab darajasida bo'lish kerak. Kengash a'zolari, tuman kengashi deputatlari mavjud kamchiliklar bo'yicha o'zlarining takliflarini, o'zlarining mulohazalarini bildirdilar. Muloqot davomida har bir masala yuzasidan kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan rejalar belgilandi.